Assalomu alaykum hammaga. Hop, boshlaymiz. Kim buni aytgan ekan? Bitta odam qo'shildi mana. Jiddiy Tashkent. Mayli, boshlaymiz. O'tgan safar ba'zi bir sabablarga ko'ra boshlamagan edik. Hop, ismim Sardor, PM'da ishlayman. Bizda hozir Android oyligi ketyapti. Xizmat qilamiz. Android bo'yicha kurs boshlaganmiz. Hop, bizning kursimiz Advanced 8 darsdan iborat bo'ladi. Основной aytib o'taman. Kotlin bo'yicha bu bizning birinchi darsimiz bo'ladi. Keyin yana Kotlin core routine bo'yicha bo'ladi. Hamda Android Jetpack bo'yicha specifically work manager, navigationlar hamda live data view modellar bo'yicha darslarimiz bo'ladi. 8 darsidan oxirgi 8-darsda biz o'zimizni mobil appimizni tugatamiz. O'ylaymanki, bizni gruppadagi barcha bizani tomosha qilayotgan va shu kursda qatnashayotgan bolalar shu appni chiqara oladi. Xo'p, birinchi darsimiz dushanba kuni bo'lishi kerak bo'lgan darsimiz introduction bo'lishi kerak edi, ya'ni kurs haqida ma'lumot berishim kerak edi. Kurs haqida ma'lumot hamda organizatsionniy savol-javoblar bo'lishi kerak edi. Qanaqa bo'ladi? Uy ishlar bo'ladimi, bo'lmaydimi? Hop, uy ishlar bo'ladi. Uy ishlarni biz beramiz. Uy ishlarining javoblarini biz GitHubdan olamiz va har bitta darsimizning boshida uy ishlarini biz tekshirib boramiz. Misol uchun 10 ta 20 ta odamimiz aytaylik 15 ta odam uy ish topshirgan bo'lsa, shu 15 ta odamdan boshidagi 3 tasini biz olib shu YouTube live'da ko'rib kommentlarni beramiz. Qolgan misol uchun 15 ta odamnikini biz o'zimiz bo'sh vaqtimizni tekshirib ularga komment berib qo'yamiz. Xo'p, shunaqa bo'ladi uy ishi. Uy ishi qilish majburiy emas, xohlasanglar qilasizlar, xohlamasanglar qilmaysizlar. Bu o'zingizga bog'liq. Hech kim sizlarni majburlamaydi. Hamda menimcha organizatsion vaqtlar shu dushanba hamda juma kunlari soat 9 dan 10 gacha yoki 9 dan 10:30 gacha bo'ladi bizning darslarimiz. Subject, ya'ni temamizning qiyinligiga qarab 1 soat yoki 1,5 soat bo'ladi darslarimiz. Xo'p, bo'lmasa bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz Kotlin haqida bo'ladi. Kotlinimiz o'ylaymanki, hozir skrindan share qo'yaymi? Hop, skrin ham share bo'ldi. Bu yerda mana bir ikkita anaqalarim bor. Hozir stop turing. Hop, mana eshitayotgan bo'lsanglar, hammasi yaxshi bo'lsa, savolingiz bo'lmasa, plus qo'yaveringlar, iltimos. Plus. Hop, davom etamiz. Bo'lmasam savolingiz bo'lsa, shu YouTube'dagi chatga yozasiz. Men har 5 minutda yoki 8 minutda YouTube'dagi chatga qarab turib, savollarni o'qiyman va shunga javob beraman. Bo'lmasa biz darsni boshlaymiz. Share qildim. Hop. Bu Kotlin bizani bugungi mavzuyimiz Kotlin bo'ladi. Kotlindan o'ylaymanki, sizlarning xabaringlar bor hozirgacha. Va
Kotlin bilan Javani orasidagi muhim bo'lgan qismlarni aytib o'tamiz va nimaga aynan shu qismni tanlaganman? Nimagaki Android razrabotkada aynan mana shu temalarni yaxshi tushunmasligi hisobiga ko'pgina muammolarga uchraydi ko'p Android razraботchiklar. Aynan shu temalarni yaxshi bilib olsak, menimcha Android razrabotkada qiyin bo'lmaydi. Ya'ni birinchisi bizda klass va tiplar bo'ladi. Bugungi temamizda klass va tiplar hamda generiklar hamda lambda funksiyalar bo'ladi. Lambda function. Mana shu 3 ta asosiy temani bugun sizlar bilan o'qib chiqamiz. Xo'p, bilamizki Javada klass va tiplar bor. Ya'ni hamma umuman hamma programming yozuvda klass va tiplar bor. Sizlarga hozir men diagramni ko'rsataman. Bu nima? Bu Kotlindagi butun tip hamda klasslar qanaqa tashkil topgan va iyerarxiya qanaqa ishlaydi. Kotlinda birinchi ochlikda nothing degan tip bor. Shu nothingdan hamma tiplar extend qilgan. Ya'ni list stringdan super type nothing class bo'ladi. Va ularning hammasi borib any klassga boradi. Ya'ni any class ham bu ularning super type hisoblanadi. Men sizlarga bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Type bilan klassda juda ham katta farqi bor. Hozirgi bu yerda ko'rishingiz mumkin bo'lgan mana bu stringimiz bu klass hisoblanadi. Ya'ni string o'zi bizda klass hisoblanadi. String so'roq belgisi bilan esa bu tip hisoblanadi. Ya'ni bu bizda bilsanglar kerak, bu optional hisoblanadi. Bu degani str2 obyektimiz yokida 0 yokida qanaqadir bitta string obyekt o'zida saqlaydi. Va bizda list bu klass hisoblanadi. Mana bu esa tip hisoblanadi, type hisoblanadi. Bu narsani adashtirish kerak emas. Xo'p, nothing type degani ham bor bizda. Hop, savollar organizatsion ekan. Darslarni YouTubedan keyin ko'rsangiz bo'ladi. Hop, nothing type'imiz bor bizda. Nothing type nima? Hop, nothing type bizda misol uchun nothing type'ni to do deb ko'rsatsak bo'ladi. To do misol uchun bu oddiy function, inline function. Kotlin o'zida berilgan. U bizga nothing type qaytaradi deydi. No, lekin u exception prosta qiladigan ishi prosta exception edi. Agar biz koddan kompaniya qiladigan bo'lsak, bizda ishlamaydi, negaki to do metodimiz bizda exception edi. Xo'p, men nimaga bu narsani ko'rsatmoqchiman? Bu yerda maqsad nothing type qanaqa ishlashini. Misol uchun bizda bitta metodimiz bor va shu metodimizda bizda non-null degan bitta obyekt ochdik va shu non-null obyektimizga biz kelayotgan parametr orqali o'sha parametr beramiz yoki exception otamiz davomida agarda parametr 0 bo'lsa. Bu inline ya'ni if else bilan qisqartirilgan versiyasi, menimcha hamma bilsa kerak. Xo'p, bu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar, warning beryapti. Bizani IntelliJ studiyamiz nima deyapti? Unnecessary call on a non-null receiver of type string. Ya'ni bu o'ylayaptiki, botga bizga non-null'imizdan hech qanaqa obyekt bo'lmasdan, ya'ni nimadir obyekt bo'lib, to'g'riroq, nimadir obyekt bo'lib, bu narsa to'g'ri ishlaydi. Ya'ni hech qanaqa exception o'tmaydi. Bu xato. Nimagaki, agarda bizning parametrimizga qanaqadir null obyekt kelib qoladigan bo'lsa, bu kodimizda ishlamaydi, sababi bizda exception otiladi. Bu yerdan ko'rib turamizki, Kotlinda ham type safety juda ham zo'r qilib ishlanmagan. Uni pastroqda aytib o'taman. Nimaga type safety juda ham zo'r emasligini. Maqsad o'zi type safetyni oshirish edi.
Hop, bu yerda ham bu kodimiz ishlaydi. Lekin bu kodimiz bu yoqqacha ham yetib kelmaydi. Sababi bizada a, to do'mizni a, nothing qaytargani bilan u to do'mizni bizda просто exception o'tadi. Hop, men aytmoqchimanki, nothing type bor joyda bizada har doim bizani kodimizni noto'g'ri ishlaydi yokida o'sha kodda exception o'tadi. Nothing type'da har doim nimadir nimadir noto'g'ri ishlaydi. O'shanga nothing type ishlatiladi. Shuning uchun ham bizda oddiy to do qilib qo'yiladi, что bu tipi nothing hech narsa emas, bu просто exception o'tadigan. Manimcha tushunarli bo'ldi. Ya'ni xulosa qilib aytganda nothing type'imiz bu hech qanaqa a, anaqada ishlatilmaydi. U misol uchun proyektni o'zida, ya'ni qanaqadir modellarning ichida ishlatilmaydi. U mana shunaqa to do'larga yokida testdagi assertionlarga ishlatasizlar buni. a, Actual, ya'ni haqiqiy kodni ichida programma yozayotganingizda kamdan kam ishlatasiz. Lekin nothing degan type ham bor, shuni aytib o'tmoqchi edim. Savollar bormi nothing type bo'yicha? Hop, sidebar kichraytirib, fontni kattalashtiring deyishayotgan ekan. 1 minut to'xtab turasizlar. Yaxshi bo'ldimi? Menimcha yaxshi aka. Nuriddin uchun yana bir marta ozgina katta qilib beramiz. Hop, menimcha yaxshi bo'ldi degan fikrdaman men. Hop, nothing degan type'imiz ham bor. Bu narsa bilib olish kerak. Hop, keyingisi anytype. Hop, anytype degan bizning tipimiz bor. Aytganimdek, klassdagi Kotlinda hamma klasslar anytype'dan extend qilgan. Anytype bu xuddi Java'dagi apex klassimizga o'xshaydi, bilsanglar. Bu yerda hozir bu oddiy declaration. Misol uchun bu declaration bilan bu declaration ikkala bir xil. Hozir bu ham by default anydan extend qilinadigan. Yozmasi ham bor, dotasi ham bor. Hop, primitive. Hop, bu nima degani? Reverse super extension, ya'ni hamma aytganimdek hamma klasslar anydan extend qilgan. Bu degani xohlagan ya'ni Kotlindagi xohlagan obyektlarimizni biza any obyektiga assign, ya'ni biriktirib qo'ya olamiz. Ya'ni biz hozir pseudo primitive bu bizda int ko'rib turgan bo'lsanglar, biz bu intni anyga bemalol biriktirib qo'ya olamiz. Lekin biza qanaqadir bitta x2 int ochib turib x3 anyga any ochadigan bo'lsak va x2ni x3ga assign qilolmaymiz. Sababi ko'rsanglar, ideani o'zi ham var o'zgartirish kerak o'zi. Val bilan var farqi borsanglar kerak. Val bu konstantni o'zgartirib bo'lmaydigani, var degani bu variable o'zgartiruvchan. Hop, ko'rayotgan bo'lsanglar, anyni biza intga assign qila olmaymiz. Sababi super hech qachon subtype'ga assign bo'lmaydi. Type'lar bo'yicha, ya'ni type assigning bo'yicha shu. Type assigning bo'yicha sog'lom. Menimcha bu ham o'zi qiyin bo'lmadi. Hop, bu yerda nima bo'lyapti? Bu yerda boxing ishlatiladi. O'zinglar bilsangiz kerak. Ya'ni primitivedan
biror bitta primitivni qanaqadir bitta obyektga assign qilishdan oldin uni biza box qilishimiz kerak. O'sha primitivni typiga misol uchun intimizni bizda har doim Javadan bilsanglar kichik int bo'lardi va o'sha intni biza katta integerga qanot ochadigan shu protsessni biza boxing deyilardi. Ya'ni primitivdan obyektga aylanishi boxing deyiladi yokida integerdan ya'ni primitivga o'zgarishi ham boxing deyiladi. Kotlinda hamma primitivlarimiz ya'ni number, string, float, double hammasi shularning barchasi anydan extend qilgan, ya'ni anydan any bilan supertype hisoblanadi. Hop, any nima degani? Ya'ni any ham xuddi o'zi anaqaga o'xshaydi, Java obyektga o'xshaydi. Unda 3 ta asosiy metodlar bor. Javadagi obyektdan farqi anyda hech qanaqa anyda hech qanaqa obyektlarni klasslarini sota olmaymiz. Ya'ni почти anaqalar obyekt bilan bir xil narsa. Kotlinda iloji boricha biz any ishlatamiz obyektga o'rniga. Hop, keyin ko'rib turgan bo'lsanglar, optionallarni aytib o'tmoqchi edim. Ya'ni optional any bilan optional emas any'ni farqi bor. Sizlar optional emas any'ni ya'ni optional emas any'ni bunga assign qila olasizlar. Ya'ni let's see. Misol uchun 55 biz any5 any3ga assign qila olamiz, ya'ni so'rog'i yo'qni so'rog'i boriga assign qilamiz, lekin so'rog'i borni so'rog'i yo'qiga assign qila olmaymiz. Shu narsa bor. Bu narsa supertype extended version deyiladi, ya'ni optional obyekt bilan optional emas obyekt farqi bor. Optional obyektdan optional emas obyekt extend qilgan. Hozir ko'rgan bo'lsanglar ko'rasizlar. Optional deyiladi. Bu bundan olgan, ya'ni buni nothing bunga assign qilinmaydi, lekin bu ya'ni so'rog'i bor, so'rog'iga assign qilinadi. Vazifani chiqarish kerak. Bu bo'yicha shu. Shonjon. Uzr, ismingiz sal anaqa ekan. Any degani bu yerda любой o'zgaruvchi. Any degani bu yerda любой o'zgaruvchi. Hozir YouTube'da live'imizda necha man 5-6 sekund farq bilan ketayotganim uchun sizlarga bittada javob bera olmasam kerak. Menimcha darslarni keyingi darslarni Zoom'da qilsak kerak. Chunki live'da orada farqimiz qanaqa chiqib ketyapman. Hop, endi bo'yicha shu. Unit ham bu просто Java'dagi void narsa, void bilan bir xil narsa. O'zi har xil return type'imiz bor. Bizga funksiyalarda string qaytaramiz, yoki float qaytaramizda farqi yo'q. List ham qaytarsak bo'ladi, misol uchun. Unit ham bu bitta type hisoblanadi. Hop, unitda agar biz ochib ko'radigan bo'lsak, unit ichida nima bor? Unit bu просто bizani static klassimiz, object bo'lgan static klassimiz va u static klass просто bir dona metodi bor. Asli string unitni bildiradi va butun proyektda bizda bir dona instance, ya'ni
bir dona obyekt yarata olamiz bundan, neki bu singleton. Hop, shu singleton bo'lgani uchun butun proyektda bir dona instance yuraveradi. Hop, unitda misol uchun bunaqa yozish bilan bunaqa yozish kerak bir xil, farqi yo'q. Bir xil bo'laveradi. Unit ham oddiy tarix hisoblanadi. Ma'nosi hech qanaqa funksiya o'zidan hech qanaqa rezultat qaytarmaydi. Uni chaqirayotgan joyiga. Unit bu mana shunaqa hisoblanadi. Unit type'imiz bor, yana keyin platform type degan narsa bor. Platform type degani bu obyektimiz ichida qanaqadir obyekt bormi yoki yo'qmi bilmaydi. Ya'ni bizani ishlayotgan ideyamiz ham, ya'ni IntelliJ ham mana shu tur bo'yicha hech qanaqa ma'lumotga ega emas. Bu platform turi hech qanaqa uni hech qanaqa sintaksisi yo'q, notatsiyasi yo'q. Uni biz misol uchun qanaqadir define qilib berolmaymiz, uni tushunish kerak. Hop, uni qanaqa tushuniladi? Mana shu metodda ko'rib chiqsak bo'ladi. Hop, getList bu bizani Java klassimiz. Util degan klass ochganman o'zim bu yerdan. Qo'yganlarni ochib qo'yaylik. Util degan klassimiz. Hop, bu bizga просто list of array list beradi. Boshqa narsa qilmaydi. Array list beradi. Bu bizani list degan obyektimizga esa ham bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, Java misol uchun Kotlinda o'tgani yo'q. Ya'ni bu listni ichida qanaqadir obyekt bormi yoki yo'q. Hozir biz uni bundoq ham, ya'ni safety operator bilsangiz kerak, so'roq. Safety operator ya'ni listga qanaqadir qo'shmoqchi bo'lsa ham, bu bizga hech narsa ma'lumot bermaydi. Ya'ni warning ham bermaydi, error ham bermaydi. Pastda ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta multiple list ochganman. Multiple listda ya'ni optional emas bu. O'shanga oddiy obyekt bemalol qo'sha olaman. Lekin keyingi safar safety operator ishlatib qo'shadigan bo'lsam, nimadir aytadiki, ideya что bu safety operatorga emas, chunki bu hech qanaqa null kelmaydi, har doim nimadir keladi. Agarda null keladigan bo'lsam, bu yerda error beryapti, ya'ni compile error, safety operator qo'shish kerak. Safety operator qo'shimiz kerak. Ko'rdinglar, ya'ni bilyapti, ideya, ya'ni compiler bilyapti. New list obyektimizda bizda null keladi yoki null kelmaydi. Bu yerda esa bilmayapti. Ya'ni bu listimizni platform type hisoblanadi. Ya'ni compiler ham bilmaydi bu list obyektimiz ichida list keladimi yoki kelmaydimi. Hop, o'shaning uchun shunaqa narsalarni handle qilish uchun bizda notatsiyalar chiqarilgan. Annotationda null qo'yamiz. Ya'ni JetBrains'ga JetBrains aytganda ma'lum chatmaydi. Bu yordam bermaydi. Bu ideyani o'zmaydi. Null qo'yilsa, qanaqa qilib ko'rayotgan bo'lsanglar, endi xato berish boshladi. Nimagaki bu listimizni null keladi deyapti. Ya'ni null kelishi mumkin. O'shanga safety operator ishlatmaydi. Buni ham ishlatishimiz kerak. Agar olib tashlasa, annotatsiyani, ya'ni shatan bo'lmaydi. Safety operator bilan ishlaydi. Iloji boricha annotatsiya bilan ishlash kerak. Bu best practice hisoblanadi. Hop, agarda buni ishlatadigan bo'lsak, sizlarda hozir jiddiy bo'lib qoldim.
Chiqdi. Hop, sharing. Hop, bizda ozgina muammolar bo'lib qopti. Sal tushunmay qoldim. Hozir qaytamiz. Mana xonaga. Uzr, ozgina texnik muammolar bo'ldi. Hozir buni bartaraf etdik. Shunisi perfekt emas. Nurullo aka, sizni eshitdim. Hozir iloji boricha menda iloji boricha tiniqroq gapirishga harakat qilaman. Hop, davom etamiz. Ya'ni platform type degan narsa bor. Ya'ni shu joyni boshqatda aytib o'tib ketaman. Bizda Kotlinda har xil type'lar bor. Platform type degani ham float, double, object, endi degan type'lar bor. Bizda platform type degani ham bor. Platform type nima degani? Ya'ni bizani compilerimizda, bizani ideyamizda bu type haqida hech qanaqa ma'lumotga ega emas. Ya'ni listimizda, misol uchun qanaqadir bitta listimizda listimizda bu listda ichida obyekt bormi yoki obyekt yo'qmi degan ma'noni bildiradi platform type degan. Hop, platform type'ini mana shu misolda ko'rsak bo'ladi. Ya'ni birinchi tegishli misolni ko'rsataman. Qaranglar, misol uchun biz list yaratdik, to'g'rimi? Mana shu list ichida mana shu listimizda aytamizki optional, ya'ni bu null ham bo'lib qolishi mumkin davomimizda va shunga biz safety operator ishlatganmiz. To'g'rimi? Ya'ni agar hozir buni o'chib tashladigan bo'lsak, bu yerda error chiqaradi. Compile error bu, runtime emas. Bu yerda safety operator ishlatgan deydi, ya'ni safety check qilib. Hop, agarda anaqani olib tashladigan bo'lsa, no optionalni qo'yib aytadiki, kerak emas deydi. O'tkazsa ham bo'ladi deydi. Hop, platform type nima degani? Platform type bu yerda ko'rsak bo'ladi, ya'ni bizning Java kodimizdan turib Kotlin kodga chaqiryapmiz. Kotlin kodda ko'rishingiz mumkinki, bu bilmayapti, ya'ni hozir buni safety operator bilan ishlatsak bo'ladi, safety operatorsiz ham ishlatsak bo'ladi. Ya'ni compiler tushunmayapti. Bu null obyektmi yoki nullsiz obyektmi? Buning ichida obyekt keladi yoki kelmaydi. Shuni platform type deydi. Mana shunday masalan problemalardan uzoqroq bo'lish uchun bizda reference null degan anaqasi bor, annotatsiyasi bor, o'shani ishlatish kerak har doim. O'shanda bizga error beradi. Aytadiki, listimizda bizda null kelishi mumkin, o'shanga safety operator har doim ishlatiladi. Nimaga bizda unaqa safety operatorlar ko'p? Nimaga biz bu narsa haqida care qilamiz? Nimaga biz bu haqida ko'p o'ylaymiz? Sababi Kotlin bizda programmistlarning muammosi bor. Bu sizlar bizga kerak NPE, ya'ni null pointer exception. Shu narsalarni oldin olish maqsadida o'shaqa safety operatorlar chiqarilgan, annotatsiyalar chiqarilgan. NPE eng juda ham common, hamma biladigan platform type oddiy shunaqa type, ya'ni o'zi bilmaydi nimaligini, ya'ni ikkita obyekt ichida nimadir bormi yoki yo'q. Manimcha platform type bo'yicha hech kimda shunaqa savol bo'lmasa kerak. Shu. How to avoid aytganimdek, nullable, ya'ni anaqa yozishimiz kerak, annotatsiyani yozishimiz kerak. Keyin annotatsiyalarni sizlar
Bittadan olib ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda bu ssilkani gruppangga ham tashlaman. Bu yerda annotatsiyani o'zinglar bilan ishlatib ko'rsating. Xursand qilish. Xo'p, ana platforma bo'yicha shu. Keyingisi Kotlinni 4 asosiy prinsiplari bor. Birinchisi concise, pragmatic, safe, interoperable, ya'ni mana shu 4 ta konsepsiyaga qurilgan. Mana shu 4 ta konsept, ya'ni concise bu aniq degani, safe, pragmatic degani pragmatik degani o'zimni tarjima qilib berolmayman. Safe degani bu yerda aytmoqchiki, ya'ni bunaqa safe operatorlar bor, null pointerdan va shu typecastdan bemalol o'zinglarni kodinglarni olib qochsanglar bo'ladi degani. Interoperable degani, ya'ni Java bilan boshqa languagelar bilan interoperable bemalol chiqishib keta oladigan. Mana shu 4 ta prinsipga asoslanib qurilgan Kotlin. Hop. Men hozir bunaqani ham ochib olaman. Telefonimdan YouTube'ni. So'ng sizlarning savolinglarni bemalol ko'rish uchun. 1 minut. So'ng sizlarning savolinglarni. Bo'ldi. Ochib oldim. Xo'p, bizda ikkinchi asosiy yo'nalishimiz bu topikimiz bu generic hisoblanadi. Genericda bu funksiyonlarning yonida yokida klasslarni yaratganimizda kerak bo'ladi. Masalan, class hop, mana shu narsalar generic hisoblanadi, ya'ni type'ini bilmaysiz. Lekin qanaqadir shu aynan mana shu berilgan argument bilan siz ishlaysiz degan. Generic by default nullable bo'ladi. Shuning uchun ular unaqa problemdan avoid qilish uchun unaqa safety operator ishlatiladi. Bu oddiy generic bo'yicha tushuncha edi. Hop, constraintni qisqalar bo'ladi. Bu bunaqa syntax bilan qilinadi. Ya'ni get fuzzy animal, misol uchun get fuzzy degan animal metod bor. U sizga bitta generic o'ziga qabul qiladi va uni konstruktlari bu animal interface'dan extend qilgan bo'ladi. Fuzzy degan interface'dan extend qilgan bo'ladi degan bitta qanaqadir constraint shartni o'zimiz yozamiz. Просто syntaxdan chiqadi. Type erasure degan narsani tushunchalar bor. Type erasure degani hop, nima degani? Misol uchun bizning metodni interface klassimiz qanaqadir bitta generic list collection bo'lyapti va uni biza rostdan ham list of integerni tekshiramiz. Mana shu tekshirishda xatolik beradi, chunki compiler bilolmaydi bu C, ya'ni bu generic qanaqa turdagi integermi, stringmi yoki qanaqadir obyekt. U compiler bilolmaydi. Shuning uchun shunaqa narsalardan qochish maqsadida bizda yulduzcha, ya'ni type eraser chiqarilgan. Biz aytamizki, farqi yo'q, ichida nimaligi, просто list bo'lsa bo'ldi degan. O'shani tekshiramiz va hamda ichkarida o'zimizning metodni bajaramiz.
Hop, bu nima qilyapti? Listimizda list of integer cast qilinyapti is bilan. Bu narsa a, runtime error berishi mumkin. O'shanga ehtiyot bo'lish kerak. Hop, runtime error berish sababi chunki biz bilganimizcha o'zi rostlangan integer emas. Hop, manimcha bundan savolinglar yo'q. Savollar bo'lsa yozinglar, men javob berishga harakat qilaman. Hop, in and out, in and out degan parametrlarimiz bor. Generic in and out degani ham bitta constraint. Xolos in qilamiz, xolos out, xolos in qilamiz. Nima degani? Misol uchun biz hozir birorta bitta interfays ochdik. Hozir tursiz ochib turdik. Tushunarliroq bo'lishi uchun. Hop, biz bitta interfays ochdik. Bu interfaysimizni klassimizni implementatsiya qildi. Hammasi ishlayapti yaxshi. Oddiy aytdikki, hozir tilini variable oladi, tilini type bo'ladi va t qaytaradi deydi. Va bizning interfeysimizda shuni implement qildi, string oldi, string qaytardi. Done. Okay. In and out degan constraintlarimiz bor. U constraintlarimizda просто generic oldiga out deb yozib qo'yasizlar. Bu nima degani? Ko'rgan bo'lsangiz, bizani o'sha ikkita metodimizda xatolik berdi. Bu degani bizani teamimizni faqatgina produce qila olamiz, ya'ni output qila olamiz degani. Ya'ni input qilib ishlata olmaymiz degan. In degani esa bizani variable teamimizni variable teamimizni faqatgina consumer, ya'ni parametr sifatida ishlatiladi degan. Boshqa hech qanaqa ma'noga emas. Hop, bu narsa nimaga yetdi? In outda biz variance ishlatamiz. Variance degan tushuncha bor. Variancedan biz typecastinglar bilan typecasting for list, ya'ni ko'pincha mana muammo bo'ladi. In and out bizga variance kerak bo'ladi. Variancedan bizga typecasting for list, ya'ni list sochiq qanaqadir bitta mutable listni oddiy constant, ya'ni static listga assign qilmoqchi bo'lamiz. O'sha yerda har xil muammolar kelib chiqadi. Agarda in and out variance'ni yaxshi tushunsak, bunaqa muammolardan uzoqroq bo'lamiz. Variance nima degani? In and out bu variance haqida ma'lumot beradi. Misol uchun ikkita obyektimizni base type foo, ularning argument typelari har xil bo'ladi. Mana shu ikkita base typeli obyekt bir-biri bilan qanaqa munosabatda bo'lsa aytib beradi. A bilan B ni o'zi emas faqat. A bilan B ni o'zi emas, foo A bilan foo B ni bir-biriga bo'lgan relationshipni aytadi. Hop, keyin esa bizada bu oddiy kat o'zini ochib olganman. Buni biz o'zimizning mantiqiy example'da ishlatamiz. Bizda 3 xil variance bor: invariant, covariant and contravariant. Invariant degani, ya'ni read both degani, ya'ni read and write bo'ladi. Ikkala subtype bir xil bo'lish kerak degan. Ya'ni bizani qanaqadir to'imizni one bilan match bo'lmaydi, chunki subtypelarimiz har xil. Ikkala har doim two bo'lish kerak, ya'ni animal, ya'ni subtypelar, ya'ni qo's ichidagi klasslarimiz bir xil bo'lishi kerak.
Covariant esa ya'ni sub type is preserved, ya'ni misol uchun mana bitta ko'rgan bo'lsanglar, manda three'ni three two'dan extend qilgan. Sub type preserved bo'lgani uchun, ya'ni three two'dan extend qilgani uchun biza bir-biriga assign qila olamiz. Agarda lekin one two bilan one'ni biza two'ga assign qila olmaymiz. Negaki one two'ni subtype emas. Two'da ikkala bir xil bo'lsa assign bo'laveradi. Hop, covariant degani xuddi mana buni teskarisi, ya'ni three two'dan extend qilganu, shuning uchun ular bir-biriga teng bo'la olmaydi. Teskarisi, ya'ni two one'dan extend qilmagan, lekin one two'dan extend qilganda, shuning uchun ular bir-birini bemalol assign qila oladi. Bu covariant deyiladi. Covariant bizda ya'ni Kotlinda juda ham ko'p joylarda ishlatilgan. Listlarda ko'rsak bo'ladi, mutual listlarda, inline functionlarda in-out ishlatiladi. Shunaqa. Xo'p, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bitta example covariantlarni, ya'ni mutual list any mutual listingga assign bo'la olmaydi. Sababi ular typelari bir xil emas. Ya'ni bu bizani invariantimizga mos keladi. Shuning uchun ham ikkala type bir xil bo'lishi kerak. Hozir bizda list bor, ya'ni list any, list string. Boya aytayotgandek, string any'dan extend qilgan. Shuning uchun biza ya'ni listimizni listga assign qila olamiz. Bu bizda covariantga to'g'ri keladi. Bu narsa muhim, bu narsani bilishimiz kerak. Chunki Kotlinda Android juda ham ko'p ishlatamiz. Hop, bu anaqa side declaration. Hop, sizlarga yana bir ikkita funksiyalar ko'rsatmoqchi edim. Inline function. Inline function nima degani? Hop, biz bitta some method ochamiz, bitta method. List bitta list ochamiz. Integer bo'ladi. Biz ikkinchisini bizda map qilamiz. Int line new list. Bu nima degani? Bu har bitta map listimizdagi har bitta elementdan yurib chiqadi va har bittasiga bir sonini qo'shadi. Va shuni yana list o'ziga saqlanib qoladi. Biz bu yerda print qilamiz. Inline function nima degani? Mana shu narsa inline function hisoblanadi. Mapimizda mana mapga kirsak, inline function degani. Ya'ni mana shu kodimizning mana shu qismini nimadir bu yerda berilgan kod bilan almashtiradi degan. Hop, mana shu bizda inline function degan. Misol uchun agar hozir buni yoyib ochadigan bo'lsak, uni ko'rinishi mana bu holatga keladi. Ya'ni yangi list ochyapti va shu yangi list ochgandan keyin uni iteratorini olyapti va har bitta item olib turib unga bir sonini qo'shib qaytaveradi. Ya'ni mana shu kodimizni mana bu kodimiz bilan bir xil degani. Ya'ni mana shu kodimiz bilan bir xil. Ya'ni inline, ya'ni mana bu kichkina linedagi funksiyani katta linedagi funksiyalar bilan, ya'ni metodlar bilan almashtiradi. Hop, biz o'zimiz ham inline function olsak bo'ladi.
Hop, inline function yozdik. Hamza fun'ga shu metodimizni nima inline qilib chaqiramiz. Hop, inline ham xuddi shunaqa mana bu narsani o'rniga bizga просто ma'nosini yozib qo'yadigan. Inline funksiya shu, ya'ni sizni mana bu yozgan butun funksiya declaration o'rniga ichiga instruksiyalarni o'zi yozib qo'yadi. Bu inline'da inline bo'yicha shu, inline function bo'yicha unaqa emas. Hop, manimcha bugunga yetadi. O'zi unaqacha qiyin bo'lmadi degan umiddaman. Unaqa o'zi qiyin narsani ham o'tmadik. Generikli muhim, lambda funksiya muhim, chunki biz buni proyektlarimizda juda ham ko'p ishlatamiz. Gruppaga mana bu ssilkani tashlayman hozir. Yana Kotlin bo'yicha ssilka tashlayman. O'shani o'qib chiqsanglar, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Hop, Kotlin bo'yicha menda resurslar bor. Shu resurslarni o'qib chiqsanglar, keyingi darsimizgacha yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Xolos. Bunaqa ko'p narsalar ham kerak emas bizga boshqa ishga. Xolos. O'ta amal topdim. Hop, Kotlin bo'yicha ssilkani gruppaga tashlab olaman. Sales pointiga asosan narsa kerak bizga. Va ham boya aytib o'tganimdek JetBrains narxasi ishlatishimiz kerak. Bu ishiga menimcha shuni o'rgatadi, Kotlinni o'qib chiqsanglar bo'ldi. O'tiga hamma narsani o'qish shart emas. O'qiydigan narsalar bular basicda control flow, class object, constructor, inheritance interface, data class, silka, generics, functions o'qisanglar bo'ldi. Qolganlar shart emas. Hop, menimcha bugungi darsimiz shu. Agarda qanaqa bir savolingiz bo'lsa, beringlar. Hop, menimcha hech kimda savol yo'q. Vazifa faqat o'qishda.
Hop, faqat o'qish, boshqa savolinglar bo'lmasa, manimcha tugatamiz. Hammaga rahmat.